Assalomu alaykum, aziz kanalimiz obunachilari. Limon Plus kanaliga xush kelibsizlar. Kanalimizda yana biz bilan birga ekanligingizdan va videolarimizni qiziqish va ishtiyoq bilan kuzatib borayotganingizdan bag'oyatda xursandmiz. Agar kanalimizga birinchi bora kirib turgan bo'lsangiz, albatta obuna bo'lish, qo'ng'iroqcha, like tugmalarini bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Sababi eng so'nggi modadagi yangi fasondagi liboslarni kuzatib borishingiz mumkin bo'ladi. Bugungi videomizda biz sizlarga to'la ayollarimiz va opa-singillarimiz uchun hali siz ko'rmagan yangi fasondagi yangi kelgan liboslarni taqdim etyapmiz. Ushbu taqdim etilayotgan kiyim-kechaklar sotuvda bor. Bularning narxi va razmerlari bilan tanishish uchun описание da Telegram ссылка mni qoldirganman. Har bir videoni kommentariyasining boshida ham Telegram ссылка mni joylab boryapman. Ushbu ссылка orqali kelib, liboslarni razmer va narxlari bilan ko'rishingiz va o'zingizga yoqqan, tanlagan libosingizga buyurtma berishingiz mumkin. Ekranda Instagram, Telegram sahifalarimizni ham nomini yozib qoldirib boryapman. Ushbu sahifalarimizga ham obuna bo'lib qo'llab-quvvatlasangiz juda xursand bo'lardik. Sababi liboslar nafaqat YouTube kanalimizga, balki Instagram, Telegram sahifalarimizga ham razmer va narxlari bilan joylab boramiz. Bemalol xohlagan sahifangiz orqali kuzatib borishingiz va buyurtma berishingiz mumkin. Yana undan tashqari biz bilan hamkorlik qilishni istagan obunachilarimiz, o'z biznesingizni reklama qildirish istagida bo'lsangiz, biz bilan bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Keyingi videolarimizda ham sizlarni intizorlik bilan kutib qolamiz. Chunki keyingi videolarimizda yanada chiroyli liboslar va kiyim-kechaklarni taqdim etib boramiz. Kanalimizdan uzoqlashmang, biz bilan birga qoling. Marhamat, videoni tomosha qilishingiz mumkin. پیراهنت تو نیستی و من باورت نکردم. بیا و این حصار رو بشکن و برو، بیا که من به عشق عادت کردم، نامت را به بادها گفتم. میشنوی؟ هنو دوست دارم، دوست دارم در هر نفس. بی تو دنیا برایم ناقص است، برایم ناقص است. بیا کنارم، رهایم نکن. قلبم میگوید دوست دارم، دوست. قلبم میگوید دوست دارم، دوست. دوست دارم در هر نفس، در هر نفس. بیا کنارم، دوست دارم، دوست دارم، دوست دارم. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' salomat bo'linglar.